Anor ko'chatingizni hosilini oshiraman desangiz, Lova Goldni ildiziga quying. Mendagi organik modda va kislotalar tuproqni tiriltirib, hosilni ko'paytiradi. Anor daraxtingizni o'rgimchak, kana va shiradan himoya qilaman desangiz, barglariga Param seping. Mendagi faol moddalar zararkunandalardan himoya qiladi. Yangi anor ko'chatingiz stressga tushmasin desangiz, oksigumatni gullashdan oldin barglariga seping. Mendagi kislotalar o'sishni tezlashtirib, hosil sifatini oshiradi. Anor mevalarida zamburug' va chirish kuzatilsa, Kontrol 720 ni barglariga purkang. Mendagi metalaksil moddasi barg va mevalarni saqlab qoladi. Anoringizni mevalarini quyoshdan saqlash uchun Sunstopni barg va mevalarga seping. Mendagi kaolin va mineral filtrlar meva kuyishini oldini oladi. Anor ko'chatingizga qurt va lichinkalar xavf solayotgan bo'lsa, barglariga Severni purkang. Mendagi emamektin benzoat moddasi qurtlarni yo'q qilib, mevalarni saqlab qoladi. Anor va boshqa ko'chatlar uchun eng sifatli va original o'g'aytlarni 3 ta 7 Agrovet aptekasida xarid qilsangiz bo'ladi.